Bir boy odam ko'prik quribdi va undan o'tish narxini 1 tanga qilib qo'yibdi. Hamma uning bu ishini qoralab, ziqna, xasis deb so'kibdi. Bir kuni dunyodan ketish oldi boy odam o'g'lini oldiga chaqirib shunday vasiyat qilibdi: "O'g'lim, odamlar meni butun umr yomon nom bilan atashdi. Sen shunday qilginki, men o'tgandan keyin hamma meni yaxshi nom bilan eslashsin." O'g'il esa otasidan keyin ko'prikdan o'tib qo'yish narxini 3 tanga qilib qo'ydi. Shunda odamlar ziqna, bu otasiga o'xshamadi, otasi insofli edi deb xotirlashibdi. Bundan xulosa shuki, hayotimiz ham aslida shunday. Kimningdir qadrini yomonlarni ko'rgandan keyingina anglab yetamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.